Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilari. Bugun sizlarning e'tiboringizga go'zal hamda betakror aktrisa Dilnoza Kubayevaning avtobiografiyasini taqdim etamiz. Qanday bo'lmasa biz boshladik. Dilnoza Kubayeva Oqilbekovna 1986-yil 22-noyabrda tavallud topgan o'zbek kinoaktrisasi. Dilnoza Kubayeva zamonaviy o'zbek filmlari hamda seriallarida rol ijro etib, shuhrat qozongan. Kubayeva Kelginda kelin, Telba va Hijron filmidagi o'ynagan rollari bilan ko'pchilikning e'tiboriga tushdi. 2008-yildan 2010-yilgacha oilaviy muammolari sabab Kubayeva aktrisalikni ma'lum bir muddatga to'xtatdi va shuningdek 2011-yil yana kinoga qaytdi. 2012-yilda esa shuhrat medali bilan mukofotlandi. O'zbekiston Milliy teatrida 2004-yildan beri o'z faoliyatini yurgizib kelmoqda. Dilnoza Kubayeva teatrdagi xizmatlari orqali 30dan ortiq katta va kichik rollarni ijro etdi. Dilnoza Kubayeva nihoyatda iste'dodli aktrisa. Bu aktrisada teatrning ertasi bo'ladigan salohiyat bor. Porloq fe'l-atvori, jiddiy xarakteri, jamoat ishlarida faol qatnashib, oldiga qo'yilgan har bir vazifadan chin ko'ngildan yondashadi. 2013-yilda esa O'zbekiston ko'krak nishoni belgisi bilan taqdirlangan. Birinchi turmush o'rtog'i vafot etgan va birinchi turmush o'rtog'idan bir o'g'il farzandi bor. Kanalimiz nomidan Dilnoza Kubayevaning ijodiy faoliyatiga chin dildan ulkan zafarlar tilab qolamiz. Do'stlar, videorolikimiz shu yerda o'zini oxiriga yetadi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta like bosing va kanalimizga ham obuna bo'lishni aslo unutmang.